mana endi hozir haligi salafiylar oxirgi saflarimizga kelib qo'shildi tupqi sovuq moturiydi desa ko'ngli angliydigan moturidi desa ko'ngli angliydigan men moturiy deyman masaln meni orqamda quloqilib namoz o'qiydi shunga ajablanaman men o'zingga o'xshagan topib olib bittabittasi orqsidan namo 'qi nima qilasan b namoz o'qib men moturiyli bo'lsam seni e'tiqoding bo'yicha men musulmon emasman musulmon bo'lmagan imomni orqasidan turib namoz o'qiysan sen kimsan men moturiy faxr bilan aytaman e'tiqodda moturiyniham mazhabidaman hanafiydaman hariqatda naqshbandiyman qiroatda osim qiroatidanman men yani bu yerda o'tirganlarni ham to'qson to'qqizu yana noldan to'qson to'qqiz foizi shunaqa e'tiqodda bir foizi yani anavi chatanog'ini kerib xotinlarga o'xshab qo'lini ko'kragiga qo'yib o'qiydiganlar noturidiy emaslar adashgan toifalar o'zlarini salafiylar deb atab olgan soxta salafiylar chatanog'ini kerib xotinlarga o'xshab qo'lini ko'kragiga qo'yib o'qiydiganlar noturidiy emaslar adashgan toifalar o'zlarini salafiylar deb atab olgan soxta salafiylar